Scotty, Scotty'sa, Scotty, Scotty'sa, kteb olin biz ne? Aka singilmiz, juda inokmiz, Hafiz, Hafiz'a, Hafiz, Hafiz'a. Oynap dolmaymiz, külüp unaymiz, Hafiz va Hafiz'a. Günler otar uzgeca, zerikmaymiz duyguncha, Hafiz va Hafiz'a. Hafiz, Hafiz'a, Hafiz, Hafiz'a, yangi ilimni o'rganamiz, Islom bilan tanishamiz. Niko yaltiroq qo'ng'izga aylanib qoldi. Birinchi qism. Yaltıraq qo'ng'izlar. Yaltıraq qo'ng'izlar tunda rosa chiroyli ko'rinadi-da. Albatta, chunki tunda qanotlari yana ham yorqin bo'ladi. Rosa chiroyli ekan. Hey! Bolalar, bunga bir qarang. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu nima o'zi? Yaltiroq qo'ng'izlar. Nega ular yaltiramayapti? Yaltiroq qo'ng'izlar kun botganida yaltiray boshlaydi. Kelinglar idishni silkitib ko'ramiz. Balki o'shanda porlashar yoki ularni slaymimni ichiga solsakcha, shunda slaymim oltin slaymga aylanarmidi? Nima deysiz? Yo'q, aslo bunday qilmaymiz, Niko. Ularga achinmaysanmi? To'g'ri, yaltiroq qo'ng'izlarni Alloh yaratgan. Ularga azor berishga haqqimiz yo'q. Assalomu alaykum hammaga. Voy. Va alaykum assalom. Insonlar olijanob mavjudot sifatida Alloh yaratgan barcha jonzotlarga mehr ko'rsatish kerak. Nafaqat yaltiroq qo'ng'izlarga, shuningdek barcha hayvonlarga, o'simliklarga va atrof muhitga ham. Iltimos, mana shu arzimagan sovg'ani qabul qiling, hazrati oliylari. Uni bizga Bubblegum qirolligidan yuborishibdi. Hafiz, Hafiza, biz qayerdamiz? Meni chiqarib yuboringlar. Meni chiqarib yuboringlar. Chiqarib yuboringlar. Meni. Qo'yib yuboringlar meni. Ha.
Xizmatkorlar, borib shishilishni to'nkarib qo'ying. Ehtimol shuni gapirishdan to'xtar. Ha, bo'ladi. Iltimos, meni chiqarib yuboringlar. Davomi bor.